Xo'sh, xo'sh, etik kiygan mushukning o'zlari-ku. Omadni qarang. Oldin hech ham so'ramaganman. Menga dastxat yozib berasanmi? Uzoq paytlardan beri seni muxlisingman. Shu yerga imzo qo'y. Etik kiygan mushuk uchun o'lim bu hangoma. Qo'rquv hidini judayam yaxshi ko'raman-da.